Toshkentlikmisiz aka? Voy aka, Toshkentni kindudanman u. Sherni rashkini keltiraman deb qo'ylarga qarash nechi pul bo'l bo'l. Tushunasiz aka? Hidi kelyapti, Magicga. Ha? Ha? Ada, men bugun uyga bora olmayman. Radnoyimni topib oldim jalla. Yemi? Kiymasang ham menga giyalak etsang tashlab qo'y. Qiydaliging bilib o'tirayman seni. Hamsoya, tayyor bo'lib to'xtang, bitta joyga raketa uchirish kerak. Tushundingizmi? E aka, adam vashshe mani maziga qo'yaradilar, tushunasizmi jalla? O'tga borsam, bo'tga borsam, mana bunaqalar qilsam gapirib tashlayveradilar. Bitta hamsoyamiz ham bor bizani. Uyga kelaveradi постоянно, tushunasizmi? Sanmi mani o'g'lim buzib yurgan? Yo'q, e, o'zi keldi oldimga, tanimayapman. O'g'lingiz? Mehmonmisan? Ha, mehmonman. Yur qani uya, gap bu. Sen arqamdan yur, tushundingmi? Zokir, ke bacham, ke, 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 asal bacham, ke, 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 ke. Uy, san san. Ey, hamsoya, uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani kiring qani mehmon? Endi jiyan, mana sen normalni bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalni. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Bu tashqarida tekti bolalar bordi, o'shani tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana hamsoya, ana Magic dedi. Mana sani gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, ada jalla? Ana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskilardan tarbiya oldi-da. Ana hamsoya, ana qabristonskilarga qo'shilar o'g'lingiz. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Ber aka. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka, erkak kishini o'ynagani o'lgani, men o'ynamayman. Malades. Endi bizni bachaga qara, bunga qara. Tavba qildim. Jilli bu, jilli. Ruxsat bering. Bitta uring o'g'lingizni iltimos, maylimi? Nima deysiz hamsoya? To'g'risi hamsoya, o'zim yomon urasim kelyapti. Mayli, mehmon hurmati bor. Sosin bitta. Davay. Yaxshi. Ichiga uring, ichiga. Sevmay,